ochiyda, video olganib borganmiz. Qancha 1 million 100 mingdan ochiydi. O'tkazing aka. Hozir proyektmi tayyor bitgan rasmimi bu? Bu tayyor bitgan holat hozir. Shuni qancha bir 1-2 yil, 3 yillarda qurganmisiz kerak? Yo'q, 1 yilda u. Seriously? Gap yo'q. Ani 150 kunda ham ani uyni bitirib topshirdi dedingiz-ku, 150 kun bo'lmaydi-da 3 sotuvga 370 kvadratlik uyni bitkazib topshirdik mana yili. 150 kunda remontlari bilan, mebellari bilan hammasi patkulish. Albatta patkulish noldan uyda yashash holatiga olib keldik. Kamanda nechta kishi sizlarda? 100 kishi taxminan odam ishlaydi. Hozir videoga olishdan oldin aytib beryaptilar-da, bizning suvoqchilarimiz deydi, hazillashib ularni yajuj majuj deb atab olganmiz. Tomlarga chiqib, devorlar, lesalarga chiqib shaqillatib qurib tashlaydi deyaptilar, qilib tashlaydi. Gap yo'q dedim. Aka o'shatni ham borganimizda aytuvdilar. Biz faqat sifatli mahsulotlarni ishlatamiz. U ana katta granitmi, nima shu katta toshiydi rostga. Rostagasim tosh keyin biz shlaka blokdan emas, pishug'ishdan quramiz deb bas ana tushuntirgan edilar. Mana endi yana xudo o'zi ro'bara qildi. Zo'r narsalarni tushuntiryapti. Ular Uzmir House rahbari bo'ladilar. Endi bular seryozni odam millionlar aylantiradilar. Gapga endi ustamas bo'lishlari mumkin. Ishchiligini dondirishar ekan. Yaqinda katta aksiya o'tkazishayotgan ekan. Hamma klientlarning orasida nima qilyapsizlar? 25-yanvargacha bizga podpiska bo'lgan klientlarimiz va bizdan uy sotib olgan, bizga remont qilganlar orasida aksiya o'tkazamiz. YouTube'ga chet elga 4 ta bilet 50% dizayn proyektimizga chegirma va bitta uchastkani bizning firma ustuviga siz qurib berishni aksiya qilganmiz. Hamda yana qo'shimcha yana boshqa sovg'alarimiz, yutuqlarimiz bor. Buni Telegram kanallarimizda, Instagram kanallarimizda ko'rib bilib olishingiz mumkin. Zo'r aksiyalar qilishyapti. Hamma o'sha proyektlarni chizib berishgan, qurib berishganlar orasida o'yin qilishyapti. Undan tashqari sizlarga ham mana shu uy qidirmoqchi bo'lgan odamlarga mana shu podpiska tashlab qo'ysangizga, sizlar oranglarda ham zo'r o'yin bo'lar ekan. Xullas, profilni qoldiraman. Juda ham ko'pchilik o'zi bularga dizayn qildirmoqchi bo'lar ekan. O'zi aka deydilar, telefon tinmaydi deyaptilar. Men aytdim, bo'lmasa aka o'shalarni ham orasida qilinglar dedim. Bo'ldi, gap yo'q deyishdi. 10 ta odamga birinchi tekinga dizayn chizib berishar ekan, qolganiga 50% skidka dedim. Gap yo'q, foydalanib qoling, profilni podpiska tashlab oling. Noldan patkulish remont qilib berishadi, qurib berishadi. Xullas, dizaynlarga chiqib berishar ekan.